Namangan viloyati Uchqo'rg'on tumanidan oqib o'tuvchi Norin daryosi qirg'og'iga kelgan ayol noma'lum sabablarga ko'ra 4 yoshli farzandini beliga bog'lab o'zini suvga tashlagan. Ushbu hududda xizmat qilayotgan Milliy gvardiya qo'riqlash boshqarmasi xodimi voqea joyidan o'tib ketayotgan haydovchi bilan ona bolani qutqarib olgan. Muxbirimiz Baxtiyor Mamajonov voqea joyidan reportaj tayyorladi. Joriy yilning 22-aprel kuni tungi soat 1:20lar chamasida uchqo'rg'onlik ayol mutkish xatoga yo'l qo'ydi. O'zi bilan birgalikda 4 yoshli norasida go'dagini olib daryoga tashladi. Namangan viloyati Uchqo'rg'on tumanidan oqib o'tuvchi Norin daryosi ustida joylashgan ko'prikda xizmat vazifasini o'tayotgan Milliy gvardiya qo'riqlash boshqarmasi xodimi Begzod Umirzoqov tunda yolg'iz farzandi bilan daryo bo'ylab ketayotgan ayolni ko'rib qoladi. Ayol daryoga olib tushuvchi zinapoya oldida to'xtab, qizalog'ini beliga bog'lashga tushganda, o'z joniga qasd qilmoqchi ekanini tushunadi va yordamga oshiqadi. Tungi soat 1 atrofida edi, hayron bo'lib, farzandi bilan nega daryo bo'yidan ketyapti deb kuzatib turganimizda, shu yerga keldida, farzandi bilan o'zini bog'lashga tushdi. Zinadan qarab pastga ketayotganlarda o'z joniga qasd qilish niyati borligini sezib qoldi va postaga sheringa postga qarab turishini iltimos qilib pastga tushdim va chekkada turgan shopirlar bilan birgalikda yetib keldik. Yetib kelib qaraganimizda o'z farzandi qonimi oldi qismiga bog'langan holatda suvda qalqib oqishi boshlagan ekan suvda shopir bilan birgalikda keyin ona bolani tortib tepaga chiqardik. Tepaga chiqarganimizda ona ham bola ham tirik ekan, yaxshi. Kiyimlarini yechib, qizaloqni o'rab issiq qilib keyin mashinaga o'tkazdik, shoshilinch tibbiy yordam olib topshirdik. Qutqarib qolingan ona bola zudlik bilan Uchqo'rg'on tuman tibbiyot birlashmasining shoshilinch tibbiy yordam bo'limiga olib kelinadi. Bu yerda shifokorlar ularga birinchi tibbiy yordam ko'rsatadilar. Kechqurungi tungi shu reanimatsiya bo'limida navbatchilik vaqtimizda shu bolachani suvga cho'kish tashxisi bilan olib kelishdi. Bolaning holati endi og'ir holatda, shu sovuq suvda shu nima qilgan sovuq qotish holati, suvga cho'kish holatida albatta kerakli holati bo'lgan. Bolaga shu birlamchi tibbiy yordam ko'rsatdik vaqtida. Reanimatsiya holatidan chiqqandan keyin albatta tartib bo'yicha shu palataga o'tkazildi. Vaqtida ko'rsatilgan yordam tufayli 1983-yilda tug'ilgan ayol va uning 2017-yilda tug'ilgan qizalog'ining hayoti saqlab qolindi. Ayni paytda huquqni muhofaza qilish idoralari xodimlari voqea yuzasidan dastlabki surishtiruv ishlarini olib borishmoqda. Baxtiyor Mamajonov, Ibrohim Hamdamov, yoshlar.